Sezon, sezon deysizlar, sezon keldi. Konditsionerni sezoni keldi. Ulgurib qolinglar, oz qolyotir. Baholari dim arzon bo'lib turibdi. Arzonchilik. Оптом baho. Semtech konditsionerlarimiz 4 million so'm, 12lik, зима-лето, ichida тени bor. Zifler konditsionerimiz 18lik. Narxlari dim tushib qolgan. 7,5-8 million sotilgan, 6 million so'm kelishiladi. Установка, доставка hammasi ichida. Monix konditsionerlarimiz bor. Bular ham shunday 18lik 5 million 900. 18lik konditsionerlarimiz AUXlar bor. Bular 5,5 million so'm установка si bilan. Rollslar bor, 5 million 800 dan установка si bilan. 12lik Rollslar kelib turibdi, ichida тени bor. Hammasi тени li model bular. Ich sifatına полный garantiya beramiz. Narxlari 4 million so'm Rollslar ham. Immer konditsionerlarimiz bloki kattasi bor, kichkinasi bor. Bloki kichkinalari 3 million 800 dan, bloki kattalari 4,5 million so'mdan установка si bilan. Shvaki konditsionerlarimiz 12lik, ichida тени bor modellari 6,5 million, 6 million sotilib turibdi. Bizada 5,5 million olib borib qurib beriladi. Ina, ichida полный ko'rsatilgan, тени bor, necha voltda ishlashi hammasi ko'rsatilgan ina. Hammasına garantiya, sifatına полный pechat bosib, yozib, qo'l qo'yib beriladi. Qishin ham, yozin ham ichida тени bor, motor DC inverter, Freon R32, kelaverasizlar. Оптом arzonchilik bo'lib turibdi. Ulgurib qolinglar.